Assalomu alaykum. Assalomu Rossiyada nima ish qilasiz? Biz shu bitirda tovuq fabrikada ishlaymiz. Qancha oylik olasiz, qancha oyga rasxod qilasiz? Oylik 20 ming avans, 90 ming, 95 ming rubl oylik tushadi. Rasxod, patent, kvartira, bitanaga 25-30 mingcha ketishi mumkin. Demak siz oyiga dollar hisoblaganimizda $1200 oylik olasiz. Shunaqa. Rasxodingiz shunda dollarda 200-300 dollar bo'ladi. $200. Rossiyani siz uchun plyus tarafdan 3 ta plyusni sanab beringchi. Plyus tomonlari shu birinchisi oylik. Ikkinchisi plyus tomonlari shu pullarda. Boshqa endi qolgan minus erida oila, sog'inch. Xo'p, 3 ta minusni sanab bering. Minusi dokument masalasi, sog'inch, yana shu oila. Birinchi minusi oiladan uzoqda bu. Oila uzoq, shunaqa. Yurtdan uzoqda baribir. Sog' bo'ling, obunachilik salom aytasiz. Sog' bo'ling.